Tep! Oshirmaysanmi, latta? Bitta koptok tepishni ham bilmaydi, ada. Man bo'lsam sentrdan urib qo'yardim mashina. Ha, urarding. Yangi telefon olibsanmi? iPhone Pro Max. Hozir bunaqasida katta bola tutyapti, dada. 20 million turadi. Ha, buyursin. Rahmat, dada. Chiqing, chiqaman. Ana o'g'lingiz kelyapti. Siz bir minut ko'rmasa turolmaydi. Kelaveradi. Assalomu alaykum, ada. Va alaykum assalom, o'g'lim. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum, aka. Ke, o'g'lim. Assalomu alaykum, Va dada, alaykum yaxshimisiz? assalom. Yaxshi keldingmi, o'g'lim? Ha, yaxshi, rahmat. Qanaqasan? Uka, yaxshimisan? Ko'rganingiz deyman, aka. Nima qildingiz? Ijaraga uy topdingizmi? Narxi qimmatli qilyapti. Biroz shu uyda turib turay. Sanga malol kelmayaptimi, uka? Bo'ydoqlik paytimda maza qilib yashadingiz. Bu uy maniki bo'lsa, tezroq chiqib ketmaysizmi? Haddingdan oshma, Abdulla. Ada, nima man gapirsam doim og'zimga uraverasizlar, uraverasizlar. Bu uy eng kichkina farzandga qolishini yosh bola ham biladi-yu. O'chir ovozingni. Bu nima deganing? O'rgildim sendaqa aqllidan. Uy kichkina o'g'ilga qolishini yosh bola ham bilsa, sen haliyam yosh bola ekansan. Endi kattalar biladiganini eshit. Bu uyda akangni ham, ikkita uzatilib ketgan opangni ham teng haqqi bor. Akangga uy topdingizmi deguncha, yonida dalda bo'lib, borib uchastkasini ko'tar. Ada, qo'ying, man meros talashmayman. Sen jim tur. Bu kechagina tuxumdan chiqib aqlli bo'lib qopti. Hayhotday uchastkada men qolyapman. Akam to'rtta bolasi bilan qiynalib qopti deb o'ylamayapti. Undan ko'ra ishlagan pulingdan akangga qarash. 20 millionlik telefon tutasan. Karillaysan. O'rgildim sendaqa katta boladan. Bildingmi? Ada, man Nima ada? Eshitmay bunaqa gaplaringni. Meni tirikligimda shunaqa deb turgan bo'lsang. O'lganimdan keyin akangni haydab chiqarib, butun mahallaga sharmanda qilar ekansan-da. Bilib qo'y. Ikkisi bir bo'lmaganda, biri hech qachon ikki bo'lmaydi. Ahmoq. Uylaring ham bitib qopti-ya, o'rtoq. Ha, do'stim, ko'p ketib ozi qoldi. Bitta yerlaring tekislab olsang bo'ldi ekanda, o'rtoq. Bemalol ko'chib kelsang bo'laverar ekan keyin. Ha, xudo xolasa. Aka! Ay! Aka! E? Uchastkangizga bruschatka, kafel hammasidan olib keldim. Eng zo'ridan, Chuz Concorddan. Uka, pulni qaydan olding? Katta bola bo'ldim mana. iPhone'ni sotdim. O aka, ehtiyot bo'lib, tezroq tezroq faqat. Xo'p aka, Xo'p, xo'p. tezlashamiz. Sekin, sekin, sekin. Ha, ana, ehtiyot bo'lib, tezlashamiz. Ikkisi bir bo'lmaganni, biri hech qachon ikki bo'lmaydi.